Assalomu alaykum. Kuvonch aka, jonlimisiz? Ishlar yaxshimi? Assalomu alaykum aka. Jonlimisiz? Ishlar yaxshimi? Mazza keldingizmi? O'zlari sotmoq qaradi men ham. Yo'q, ish aytdingizmi? Aytmay baholam. Bo'ldi, ayting aka. Navoga keldingiz, navoga keldingiz. Kurs, necha so'm bo'lib turibdi bu yog'i? Makka 4800 bo'lar. 78 necha deysiz? 4800. 4800 so'm. Bug'doy neng? Bug'doylar 4 dan xalta 3900. Yemagan bo'ladi bilan? Yemagan bo'ladi. Yemagan bo'ladi. 3000 900. 900 900 so'm xaltaga. Kiloga beradi. Ha, kiloga 4 dan ekan. Xaltaga 3900 so'm. Bulari 3000 necha dedingiz? 4800. 4800 so'm ekan. Kukuruzlar. Assalomu alaykum, Gal Xorazm YouTube kanali obunachilar, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, bugun biz Xazarasp yem eshik bozoriga o'tdik, videochani qilib chiqdik. Somonlari, o'tinlari, yemlar, xudo xohlasa, nomerlar bilan beso'rab o'tdik, qo'ldan kelgancha tushirib chiqdik. Buguncha salomat bo'lsak, 2026-yil 8-mart. Esa hamma ayol qizlarimizni, opa singillarimizni 8-mart ayyomi bilan qutlab qolamiz. Asa hurmatli obunachilar, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ysangizlar, sizlarga xudo xohlasa kerakli videolar chiqarib qo'yamiz. Hazarasp yem bozori. Bursada necha so'm bo'ldi ekan? Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Yaxshimi? Necha bo'ldi payola? O'rilgan bilan. O'rilgan damosiz. Bittasi 3,5 dedingizmi? 3,5 bilan. Ya. Shundan berasizmi, kelishasizmi bitta? Kelishasiz tag'in. Nomerlar bormi ehtiyoji? 99'luk Tamam. 945 61 92. Endi necha kunta asal olib borib berasiz? 5 kun, 5 kun olsam olib borib berasiz tag'in. 3,5 aytib turibdilar, telefoningizdan kelishib beraman dedilar. O'rilgan xo'ja payog'i. 100 kun olsam ketaver dedilar. Yaxshi bo'lsa-da, yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Uka, yaxshimisiz? Jonlimisiz? Ishlar yaxshimi? Necha bo'ldi somon? 10 000 so'm. 10 000 so'm. Shovul somonning bir kuttasi 10 000 so'm. Alanga somon sochma. Satmama bu. Kiyimlar ham metr kiyimlar go'm. Katta ekan lekin. Kelishib berasiz. Kelishib berasizlarmi, shundan berasizlarmi? Shundan tashim. Shundan ha, 10 000 so'mdan. Necha kulta asal olib borib berasizlar endi? 30 kiltadan ariyonda. 30 kulta, 40 kulta olsam ketaveradi, ha? Nomerlar aytib qo'ysin. 77lik 035 61 44. Bo'ldi, tamom. Telefon ursangsizlar, 30 kultadan ariyonda olsa olib borib beramiz sizlar. Yaxshi, sog' bo'ling aka. Gel Xorazm'a. Yo, YouTube. Samolar necha bo'ldi ekan bugun? Assalomu alaykum aka. Jonlimisiz? Ishlar yaxshimi? Shu somon bir kultasi 10 000 so'm. Ina somon. Ahvollaringiz yaxshimi? Go'mgak somon. Shu, rahmat. Ajoyib kiyib Top, katta katta. top toza ekan lekin. Ava. Churiki yo'q, choriki yo'q. Endi aka, necha kulta asal olib borib berasiz, xudo xohlasa? 50 kultadan, 100, 100 kultadan 150 200 kulta. 50 kultadan Yo'q, 100 bo'lmaydi. kulta. Eng kami 100 kulta. Ava. 50 Bo'ldi. kulta, 100 kulta olib borib beraman. Nomerlar? 94 111 06 04. 94 dan 111 06 04. 100 kulta olsam ketadi ha shunda. 10 danmi yo kelishasizmi bitta? 9 ham beramiz. 9 ham. 9 beramiz. 9 9 dan beramiz 100 kulta. Uy yaqin bo'lsa kelishib beramiz. Bo'ldi. Yaxshi, sog' bo'ling. Ava, Qazaris bo'ylab доставка bor. Yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Ishlar yaxshimi? Keldingizmi? Geldik. Qaysi o'lim? Buma, buma. Yine iş. Prinsipdagimi? Mashina prinsipida ekan. 100 külte. Xo'japoya. Damarlagan bu. Damarli. Nechada aytdingiz buni endi? 5000 sattım bir. 5 dan berdingizmi bugun? Demirciye verdim. Damarli Xo'japoya bir kutasini 500 so'mdan berib turadi bugun. Demirchiga ketdi. Hava demirci. Hozir shu 100 kulta deysizmi? Hava işi kabayet 100 külte iş. 100 kulta shu mashina prinsipidagi. Endi ag'a nima bo'lib sizda hozir? Hadi somon boy. Kim somon? Kip somon ha? Buma. Shovul somon ekan. Çoğulu somon. Neden berib tursiz endi bugun? Necha 11? 11 danmi? 11 dan alangami bu? Avantgard'tı. Ha, avangard. 11 000 som oldu. Avangard, hurmatli obunachilar. Bir kutasini 11 dan berib turganlar bugun. Somon ko'rib tursa, top toza, go'mbik somon. Necha kun toza olib qo'yasiz? 25 külte en kemi. Eng kami 25 kun toza telefon urasizlar. Доставкасы. Shunda sizda hozir xo'japoya bor, shovul somon bor, yana somon bor. bular somonning medalansa. Molliki, mashin prinsipi bo'lgan. Bo'ldi. Nomerlar qanday endi? 99 99'luk 964 964 32 83. 32 83 ang. Bemalol xabarlashaveradi. Buloy somon bor ekan, bu xo'shapaya bor ekan, shol somon bor ekan, kultalasi. 11 dan dedilar buni. Somon ko'rib tursa, somon zakon go'mga somon. To'pon qancha so'm bo'libdi? To'pon 800. 800 so'm. Molliki 750. Mollik 750 ekan, bir prinsip mashin prinsipi 750 800 so'm ekan to'poni. Bunda g'o'sh bo'sh yo'qmi? Go'sh ham bor. Ha, go'sht. 4000 so'm. 4 tanang, Ha, bedam 4000 so'm. badam 4000 so'm. Ha. Ana uni g'o'shi zakon nima? Go'm nima? Top tozaman. Ha, go'sht ham 4000. Bo'ldi. Telefon rivojlanadi. Bo'lsa somon kerak bo'lsa, inchiqdan ol kerak bo'lsa, xo'japoyan 5 ta marta keladi bugun. Qarani chatdi, qarani chatdi. Assalomu alaykum. Quvonch aka, jonlimisiz? Ishlar yaxshimi? Assalomu alaykum aka. Jonlimisiz? Ishlar yaxshimi? Moza keldingizmi? O'zlari sotmoq qaradi men ham. Yo'q, ish o'tdingizmi? Aytmay baholam. Bo'ldi, ayting aka. Navoiy geldingiz, Navoiy geldingiz. Kurs, necha so'm bo'lib turibdi bu yog'i? Makka 4800 bo'lar. 78 necha deysiz? 4800. 4800 so'm. Bug'doy neng? Bug'doylar 4 dan xalta 3900. Yemagan bo'ladi bilan? Yemagan Yemagan bo'ladi. 3000 900. 900 so'm xoltaga. Ha, kiloga 4 tanaga xoltaga 3900 so'm. Bulari 3000 necha dedingiz? 4800. 4800 so'm ekan. Ko'kuruslar. Ko'kurs yarmi bor. Ko'kurus yarmi necha demadi? 5 tanang. Bug'doy yarma neng? Bug'doy yarma. 4200. 4200 so'm kilosi. Ushoq qancha bo'ldi? Bular 2800. 2800 so'm ushoq hammasi bu. Bu yerda hozir. Nima ina bu? Qimmatladimi? Arpa 4400 so'm. Ha? Bu yog'i Toshkentchimi? Yana 4400 so'm ekan arpa. Ehtiyoji nomerli yo'qmi? Nomer bor. Ayting. 99 99lik 158 158 55 52. 55 52 ang. Telefon raqami. Bug'doy, ko'kuris, yarmasi, hech kim kerak bo'lsa telefoningizda arpalar ham bor, ushoqlar ham bor. Shundan boshqa. Oq jigari necha bo'ldi oq jigari? Sugari 8,5. Buni 8,5 ming so'm oq jigari. Yo'q, buni aytib qo'yaylik, xudo xohlasa. Gaplash. Alloh rasululloh kerak bo'lsa. Kepak necha bo'ldi kepak? Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Yolimiz 85. 85. Qaysi 80 hammasi? 85 dan ekan. Kunjara necha so'm bo'ldi kunjara? Kelgani. Necha so'm bo'ldi? 6700 so'm kunjara. Ha? Kunjara 6700 so'm. 6700 dan boshqa nima bo'lar? Niye keldi bag'a? Toshkent Ellikqal'a. Toshkent Ellikqal'a. E bo'lsam siznikimi? Buncha so'm. Bu 7200 so'm. Bu 7200 so'm, 6700 so'm. Kunjaralar. Kepaklar 85 dan ekan. Ha, Xormal Sherzod jonlimiz, ishlar yaxshimi? Necha ekan bu necha so'm? Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz? Yetabek yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Yaxshimi? Dastlabki ichinde. 7300 so'mdan. Dastlabkisi bu. Tonna bo'lsa. Niyerga qil? Nefis talqani, Urganch. Nafisan. Isina qarangman, isina. 7300 so'mdan tonna olsa, dastlabkisi bor deydilar. 200 berasan ama mana hamma 200 ber. Ya, mazali is kelib turibdi. O'kizga olib borib berib o'tasan buni. Ya. Kepak necha so'm bo'ldi Sherzod? 90. Oq qo'rg'on ha? Beda yo'q deydi. Medasida yo'q dedi. 88. Meda 88 ekan, bu yerlari 95 so'm bo'libdi. 25 kilo. 160 ming so'm, 165 ekan. E bu nima bu? Sherzod? Nima bu? Shurot dedi buni, shurot. Necha so'mdan bu? 6000 so'mdan. Ina bu shurotdan, ina bu shurot. Shurot. 225, 35 kilosi. 15 kilosi. Necha dedingiz? 75 ming so'm ekan. Ava. Ag'a alındimi bular? Ag'a? Nechadan bo'ldi yo'ronchalar? Ha? Yo'roncha nechadan bo'ldi yo'roncha? 5000 so'm aytib turibdi. Go'sht nechadan bo'ldi ekan? 4 dan. 4 danmi kuttasi? Bu kutta go'sht 4000 so'm ekan, yo'ronchalar 5 dan ekan. Siz ekan bu? Nomerlar bormi? Nomer bor. Ayting esa. 20lik, 20lik. 030 030 92 62. 92 62. Cheklanmagan miqdorda. Necha kilo to'sa olib berasiz? Havo. Necha kilo to'sa olib berasiz? 200 kilo daryodan. 200 kilo daryoda bor. 150 bo'lsa ne? 150 bo'lsa, shu shahar ichida gaplashamiz. Bo'ldi, tamom. Telefoningizda xo'sh bo'lsa, cheklanmagan bo'lsa da bor deysiz, ha? Yana xo'sh. Top toza xo'sh yana. Telefon qilasiz. Bularni xo'shmi yo boshqa joy bormi? Somon, bedesada. Somon, ha? Naq bular somonmi, shol somonmi? Bug'doy somon ham bor. Bu somon ham bor, shol somon ham, badam bor. Bo'ldi, tamom. Telefoningizda. O'sha somon ina mashina prinsipida hurmatli obunachilar, bug'doy somon bu. Necha so'm dedilar buni? 800 dedilar. 800 so'm. Molliqmi bu? Molliq. Molliq ekan bu. 800 so'm aytibdilar, 750 ham ketadi ekan. Telefon nomerlari eshida yana. Telefon gaplashasiz, somon kerak bo'lsa. Mashina prinsipida 800 so'm aytibdilar, 750 so'm olib beramiz sizlar, xudo xohlasa. Nomerlar eshida, telefon eshida. Bu yerda yana tushiramiz, xudo xohlasa, mashinaning prinsipidagi buloq somoni. Necha so'm bo'ldi ekan bugun? Bog'ni somoni bu, yo'rinjali bu. Bog'chi Shunga. Necha so'm bu? Necha? 700 da turkman kelishib beraman. 700 so'm mashina prinsipida. Bog'ki desam ham buni Bog'ni somoni. yo'ronjon. Ha, yo'ronjon bog'. Lekin bu somon lekin bu. Ava. 4 bolali. Ya'ni qo'da qatlaydigan nima bu? Necha so'm bo'ldi shunda? Obunachilar bo'lsa 650 dan beraman. 650 dan ha? Ava. Layklarni ayamanglar, aka-ukalaring berib qo'yinglar. Bo'ldi. Nomerlar qana, nomerlar? 88 dan 211 61 60. 61 60. Navola bor endi. Somon boshqa yana navola bor. Sholi somoni kerakmi? Bug'doy somon, bu g'o'shma, kiyim hammasidan bor. Bor. O'dinni. O'din ham bor. O'din ham bor ha? Ava. Telefon qilsangiz, shunda somon, go'sht, o'din hammasida bor. Ava. Yo'rincha kiyimi hammasidan bor. Ha, yo'rchi ham bor. Ava, hammasidan bor. Bo'ldi, tamom. Telefon ko'rasizlar. Yaxshimisiz uka? Assalomu alaykum, jonlimisiz? Bormi? Yaxshimin, ha, boraman. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Jonlimisiz? Yaxshimi? Yaxshimi, omon keldingizmi? Bayramlar bilan. Ha, rahmat, bayram bizga Moskvadan endi. Bayram tashkil biz aytamiz aka. Yaxshi, aka. Nima keldi bugun? Ya shu mashina darvozasi keldi, traktor pritsepida keldi, traktor pritsepidan satdik. Satdingiz. Bug'doy somoni. Bug'doy somoni. Necha berdingiz traktor prinsipini? Oppoq ajoyib somon edi, 550, 500 berdik. 1 million 550 500 ming so'mdan berib tursiz. Traktor prinsipidagi Traktor pritsepi. setka prinsipi. Ava. Bunang bu. Bu bomina ajoyib. Bu ajoyib ekan-ku. So'liq, ne mayda somon Tamam. 850 ming so'm aytib turibmiz. 850 Manzilga mashina. qarab kelishtirib Mashina beramiz. prinsipida. Ava. Prinsip ham kichik emas, ko'rib turganingizdek. Yine telefon nomerlari ham mana shu. Bo'ldi. Ikkisi ham ishlaydi akang. Ava. Nomerlar ishlaydi yana. Endi sizda hozir mashina prinsipidan xizmatlar bor, Ava, traktor prinsipidan bor. prinsipidan xizmatlar Yana bor. nima bor ag'a? Ava, sholi somon desa, sholi somon ham medalbek kelib beramiz. Ha, undan ham So'liq desa, topib beramiz. Katta prinsip bo'lsa ham, kichkina prinsip bo'lsa ham turtib kelib beraveramiz. Bo'ldi, telefon berasizlar xudo xohlasa. Shol somon desa, shol somon, buloy somon desa, buloy somon. To'pon desa, to'ponni topib berasiz akang, xudo xohlasa. Ishqilib Telefonda kelishamiz hammasini nov aytsalar, zakasini qarab turtib kelib beramiz. bo'ldi ag'a. Asa yaxshi. Yaxshi, ishlaringiz Sog' bo'ling. omad. Yaxshi. Bana tushiramiz, xudo xohlasa. Bu shol somon dedingmi buni? Shol somon suvog'liq ha? To'pon bu. To'pon. O'g'liq somon bu. Go'mga o'tibdi, go'mga o'tibdi. Suvog'liq axı bu. O'g'liq somon. Medyalanganda shol somoning. Bu nechalar bu? Yorimmi bu? Yorim kuzib ha? Necha so'm bo'ldi shunda? 1 million so'm. 1 million so'm ha? Shol somoning medyalangani 1 million so'm. Suvog'liqi. Kuzu bu. Kuzib hava. Do'lisi necha so'm bo'ladi? Do'lisi. To'g'risini kelishamiz. Kelishamiz ha? Qarab kelishdik. Nomerlar bormi? 94 dan 315 12 42. Telefon qilasizlar. Ajoyib qo'yib turibdi go'mgikkina. Bitari necha so'm shunda buni? Kelishtiramiz. 1 milliondan kelishamiz. Ava. Yaxshi. Qizil bosa. Assalomu alaykum hurmatli gruppadoshlar. Kuningiz xayrli va barakali bo'lsin. Yana zil mashinamiz changalak. Mol ham, qo'y ham yeyveradi. Yana. Alamislar dim zo'r. Xudo xolasa aytgan yerlaringizga dastlab ketib beramiz. Buni mashina 1 million 700 ming so'm. Yana. Xudo xolasa kelishtirib aytgan yerlaringizga tushirib beraman yana. Şimdi uyilgan, uyib ekkab beraman deb keladi. Hozir mashinamizdan ko'rsataman ichligini. Prinsip bilan deng oladi xudo xolasa. Saman desangizda saman ham ekkab beraman. Suvog'liq, hammasidan molliq. Rahmat. Ishi mashina. Nima el borto nima bu? Zil, Zil, ha? Zil mashin. Lekin nasi chuqur ekan buning, ha? Havo. Kuzovi. Pritsep bilan deng oladi. Pritsepdan deng oladi, mashin. Nomerlarni aytib qo'yasiz buni, xudo xohlasa? Nomer aytamiz, xudo. Ayting aka. 88lik Havo. 517 19 68. Telefon bo'lsalar kelishib berasiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Asa yaxshi. Sog' bo'ling.